Kecha akalarimiz ikkita tomondan ветровой ham уже qurib qo'yishibdi. Mana bunisi, mana narigisi. Bu shamol свободно kirib chiqishligi uchun. Keyin ko'rib turganinglardek, tarnovlar ketyapti уже. Mana bu yoq tomonda ham tarnov. Usta akalarimiz молодцы. Bosib bosib ishlashyapti. Oh, bu yerda ham ветровой qilinyapti ekan. Mana bu yoq tomonda mana bu. Mana bunisi ketyapti ekan. Tarnovlar. Assalomu alaykum, usta aka, hormang. Anavi ветровой ekanda. Qoyil. Mana buni ham boplab sizlarga gap yo'q. Bugun xudo xohlasa профнастил urilar ekanda. Xudo xohlasa, Alloh buyursa, boshlaymiz. Tamom. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Shunda 2 kunda urasizlarmi yo bir kundami? Harakat qilamiz. Orqa tomondan ham videoga olyapman специально. Ya'ni kottejimizni mana bittasi полный orqasi, oldi suvoqdan chiqqan, ikkinchi etaj и mana birinchi etaji полностью. Xudo xohlasa, ikkinchi kottejimiz qolgan, u ham suvoqdan chiqib qoladi. Bugun oldi qismi urilyapti suvoqda.